Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Muhtasham 100 yilning haqiqiy muhtashamligi dunyoning 45 dan ortiq mamlakatida namoyon etilgan Muhtasham 100 yil seriali o'z tarafdorlar qatorini yashin tezlikda oshirmoqda. Uning tomoshabinlari soni oxirgi 2 yil ichida 33 million kishidan 204 million kishigacha o'sdi. Biroq hatto bir necha seriyani ko'rgan odamda ham beixtiyor shunday savol tug'iladi. Fitna, sotqinlik, xiyonat, aldash va firibgarlikka to'la hayot. Nahotki muhtasham 100 yil shu bo'lsa, yoki bu serial tarixiy dalillar va haqiqatni buzib ko'rsatishga qaratilgan navbatdagi harakatmi? Buyuk Sulaymon islom ummatining buyuk o'g'lonlaridan biri bo'lib, uning hayoti va faoliyati tarixiy sahifalarda oltin harflar bilan yozilgan. Bu uzoq vaqtlar zab etib bo'lmas sanalib kelgan islom uchun ochib bergan Muhammad Fotihning taqvodor avlodlaridan adolatli hukmdor, yangi yerlarda fath qiluvchi, shafqatli jangchining tarixidir. U islom uchun Yevropaning bir qismini fath qilgan va isyon ko'targan mintaqalarni bostirgan holda hayotining katta qismini ot ustida o'tkazgan. Biroq serialda biz umuman boshqacha Sulaymonni ko'ramiz. Filmning 98% Sulaymon va uning haramlari atrofidagi fitnalardan iborat va qolgan 2%iga uning real hukmronligi aks ettirilgan. Shu munosabat bilan Allohning yordamida buyuk hukmdor hayotining ayrim jihatlarini ochib berishga bel bog'ladik. Sulaymon 1494-yil Trabzon shahrida Sulton Salim oilasida dunyoga kelgan. 1512-yilgacha Sulaymon Kafta beklar begi bo'lgan. 1520-yil Sulton Salim vafot etdi. Otasi vafot etgan paytda Sulaymon Manisda hokim edi. U Usmoniylar davlatini boshqarishga kirishganda 26 yoshda bo'lgan. Kardinal u haqida Kral Gene saroyida Venetsiyalik elchisi quyidagi so'zlarni aytgan. Bu Sulton Sulaymonning 26 yoshda aqlli, rasa u xuddi otasi kabi harakat qilishdan qo'rqishi kerak. Sizga roligimiz yoqqan bo'lsa like bosing va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.